mahsulotlarning sifati yu chiroyi, eng muhimi hamyonbobligi bilan O'rta Osiyoda yetakchi bo'lib kelayotgan Sag gilamlarni xarid qilmoqchimisiz? Unday bo'lsa, Xiva shahridagi Do'stlik do'konining 2-chi qavatiga tashrif buyuring. Ushbu do'konda siz sifati yu chiroyidan ko'nglingiz to'ladigan, xonadoningizga chinakam ko'rk bo'ladigan milliy va zamonaviy barcha uslubdagi Tomaris, Mashhad, Shoh Sulton, Shoh Jahon, Tabriz, Avangard va turli o'lchamdagi qavralan sag gilamlarini o'zingiz xohlagan usulda, hatto kredit asosida ham xarid qilishingiz mumkin. Murojaat uchun telefon 99lik kodi bilan 450-81-11. Qarang, go'zal, tarovatli, sifatli ham kafolatli sag gilamlari siz uchun. Yashang baxtu saodatli.